Mustakalar. Xudo xohlasa, farg'onalik domcha akalarimizga плита larni tayyorlab berdik. 1,7 стенка da. Va bu полоса miz ham trend bo'lib ketyapti. Bu полоса mizni o'sha ajrab tursinga qilib tayyorlab berdik. Alohida trubalari ham 1,7 стенка da zo'r holatda qilib chiqazib berdik. Jami 100 ta komplekt bo'ldi. Sifatlari ham zo'r holatda, крючок lari ham нормальный, краска lari ham томный, o'sha qirilmaydigan краска dan qilib tayyorlab berdik. Kimga shunaqangi леса larimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, birinchi qo'l holati ustaxonadan olib beryapmiz. Rangini ahamiyati yo'q. Qanaqangi rang xohlasalar, o'sha rangda chiqazib beramiz.